Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga mahoratli aktrisa Shridevi haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Mashhur hind aktrisasi Shridevi hayot bo'lganida 13 avgustda 58 yoshga to'lgan bo'lardi. Aktrisa yolg'iz olamni tark etganiga 3 yil bo'lgan bo'lsa-da, uning ijrosidagi Mehribonginam va Janob Hindiston filmlari hamon tomoshabinlar qalbida yashaydi. 2011 yilda suratga olingan English Winglish filmi esa u rol o'ynagan so'nggi kartina bo'lib qoldi. Filmning aksariyat sahnalarida aktrisa och va kasalmand bo'lib tuyuladi. Go'yo u vazn saqlash va sog'lom turmush tarzining chegarasini ajrata olmayotgandek. U chindan ham nozik qomatini saqlash uchun ozib ketgandi. Hayron qoldiradigan jihat shundaki, Shridevi 14 yil davomida 1997 yildan 2011 yilgacha filmlarda suratga tushishdan voz kechgan va aktrisalik faoliyatini tark etgan. Lekin unda Casual va Vidya Balansinger filmlarini tanlab suratga tushish imkoniyati bor edi. Shuncha yildan so'ng uni kinoga qaytishiga nima sabab bo'ldi? Yo'lbars filmining prodyuseri uchun suratga olish jarayonida uning talablarini qondirish qiyin kechdi. U hatto filmning kasabobligi tushib ketganligiga qaramay o'z ulushini talab qilib, prodyuserlarni sudga berdi. Aktrisaning talab qiladigan gonorari shunchalik baland ediki, boshqa prodyuserlar hatto unga yaqinlasha olmagan. Uning aktrisalik qobiliyatini tan olgan va uni yulduzga aylantirgan Kollivud esa endi uni ko'rgisi ham kelmasdi. Undan Bahubali filmida ishtirok etishini so'rashgan, lekin ijodkorlar uning haddan tashqari yuqori to'lovlarga bo'lgan talabini qondirishdan bosh tortgani uchun aktrisa rad javobini bergan. Ommaviy axborot vositalarining xabar berishicha, Shridevi Amerikada English Winglish filmi suratga olinayotganida aql bovar qilmas xarid qilgan. Do'konlarda juda katta mablag' sarflagan. Film yaxshigina daromad olganini hisobga olib, kinoijodkorlar bu haqida saxiylik bilan sukut saqlashgan. 1984 yil Showtime kinojurnalining birinchi soni muqovasida Shridevi surati chiqqan. Maqolalardan birida aktrisaning o'sha paytdagi gonorari 14 ming rupi ekanligi qayd etilgan. Shu tariqa Shridevi muvaffaqiyat zinapoyasidan juda tez ko'tarila boshladi, chunki uning filmlari ketma-ket blokbasterlarga aylandi. U Mumbaydagi 5 yulduzli mehmonxonada doimiy xonaga ega edi. Uning to'qima Sudya Chaudhuri, Sirli olmos, Chandni kabi filmlari katta muvaffaqiyatlarga sabab bo'lgan. U Shavqatsiz filmida yangi partnyori Amitabh bilan juftlik rolini o'ynadi, lekin film omadsizlikka uchradi. Shunday bo'lishiga qaramay, Bollywood Shridevi'ga shunchalik muhabbat qo'ygan ediki, Dhamendra unga Hindistonning Marilyn Monroe deb nom qo'ydi. Uning xushchaqchaqligini esa 70-chi yillardagi mashhur aktrisa Mumtozga qiyoslashdi. Oilali Mithun Chakraborty bilan bog'liq munosabati ham aktrisaning imiji va mashhurligiga soya solmagan. Bundan tashqari Jaya Prada bilan doimiy raqobati ikkalasining ham yangiliklar markazida bo'lishiga sabab bo'lgandi. 90-chi yillar o'rtalarida bolaligidan Shridevining suyangan tog'i bo'lgan onasi Rajeshvari vafot etdi. Onasiz aktrisa o'rmonda adashib qolgan qizaloqqa o'xshab qoldi. Uning singlisi Shirilata bilan bo'lgan yomon munosabatlari baxtsizligini yanada kuchaytirdi. Shridevining rejissor Satti Shuri bilan janjali esa katta shov-shuvga aylandi. Allaqachon oila qurgan Bani Kapurga turmushga chiqishiga majbur bo'lganida esa Shridevi 36 yoshda edi. Hozirgacha ko'p savollar javobsiz qolgan Shridevining ijodi gullagan davrida ottirgan boyligi qayerda qoldi? Tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra, aktrisaning ota-onasi qizning butun boyligini qarindoshlarga yuqori foizli qarz sifatida bergan va xona vayron bo'lgan. Maktabga borish imkoniyatidan mahrum bo'lgan Shridevi o'z mehnatidan topgan pullarini to'g'ri sarflash uchun yetarli bilim va tajribaga ega emas edi. Shridevi 4 yoshidanoq rol ijro eta boshlagan va yo'qotilgan bolaligi haqida hech qachon ochiqchasiga gapirmagan.
Shridevi ingliz tilida gaplashishga qiynalar, ommaviy axborot savollarida bergan intervyusida soddagina ko'rinardi. Mumbaydagi Andheri aholisi aktrisani yolg'iz o'zi chakana savdo do'konlarida xarid qilganini tez-tez ko'rishgan. Hech kim uni tanimagan yoki e'tibor berishmagan. Aktrisalik Shridevining qo'lidan kelgan va muvaffaqiyat qozongan yagona kasbi edi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.